Hozir qayta qilamiz hozir. O'yinni sharti nima? Jetour. Jetour chiqib ketdi, Do'stlar, baraka do'stlar. baraka. Mana aziz do'stlar, Jetour Soest, Jetour tank Anaga. avtomobili chiqib ketdi. Jartib tayladi-ku вообще. Anaga. 4173-bilet raqamiga Jetour chiqib ketdi. 1173-bilet. Jetour tank avtomobili, Jetour Soest avtomobili. Kimligini bilmaymiz hozircha. Biletlar ro'yxatiga sizlar ham qaranglar. Isomiddin. Isomiddin Nur. Isomiddin 4173-bilet. Isomiddin. Telefon qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Rahmat. Yorug'roqqa o'ting. Yuzingiz yorug' joyda tursin. Telefonni ko'taring salgina. Jonli efirdasiz. Ana bo'ldi. Ana bo'ldi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Qandaysiz? Yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Telefon sal uzoqroq tuting o'zingizdan. Ana bo'ldi. Bo'ldi. Bo'ladi. Yaxshi. Tanishib olamiz. Ismingiz nima? Isomiddin, Isomiddin. Qayerdansiz? Buxorodan. O? Qayerdan Buxoroni? Vobkent. Buxoro viloyati Vobkentdan. Ana. Ana, bo'lar ekan-ku mana buxoroliklarga ham telefon qilsa. Ye? Ha, ha, o'sha niyat qilib yurgandik o'zi. Ye, gap yo'q. Efirda ham kuzatmay o'tirdim, oldindan olib yurgandim. Efirda ham kuzatmay qo'ygandim. Bugun mehmonga kelgandik. Esmingiz yozib qoldingiz. Ha, Menga xursand bo'lib ketdi odamlar. YouTube'ma. finalni ko'rganingiz yo'q ha hali demak. Kutmagandim o'zi. Aha, Lekin niyat qilib qo'ygandim. yaxshi. Nima yetsam ham akam bilan ukamga beraman deb. Bo'ldi, bo'ldi. Gap bo'lishi mumkin emas. Demak, Buxoroi sharifdan, Buxoro viloyati Vobkent tumanidan mana Isomiddin bilan bog'landik do'stlar. Yoshingiz nechida? Gap yo'q. Nechi raqam olgandingiz bizdan? Nechi raqam hozir ko'raman. Bitta raqam olgandim. Aha. Qirq bir 73. Tak. Qarang, qani mana bu raqam kimniki ekan? Men raqam Sizniki ha bu? Yaxshi. Ha. Yaxshi. Gap yo'q. O'zi qaysi o'yinda ishtirok etgansiz? Man to'g'risi ko'ram nima qilib, ana u 40 ming dollarlikmi? Aha. Aha. Nima bor edi, xo'p? 40 ming dollar keyin nima qo'yilgan edi? Uchta moshin qo'yilgandi. Nima nima moshinlar? Nima nima moshinlar, to'g'risi esimga yo'q. E, faqat 40 mingni ko'rmay bu yog'ini ham ko'ring-da. Ya, Kia Carnival. Kia Carnival bordi. Aytamanku, kutganim yo'q edi o'zi. Kia Carnival yo'q. Bermagandim, lekin yutsam. Kia Carnival yo'q edi. Yaxshi, mayli, gap yo'q. Gap bo'lishi mumkin emas. Demak, navbatdagi ishtirokchimiz do'stlar, ismlari Isomiddin, Buxoro viloyati Vobkent tumanidan. Hozirda qayerdaman dedingiz? Peterdaman dedingiz, a? Peterda elektrik bo'lib ishlar ekanlar. 2000-yil hali uylanmagan ekanlar. Bizni o'yinimizda ishtirok etib, omadlarini sinab ko'ribdilar. Gap yo'q. Uyda mashinangiz bormi? Bor, bor. Nima mashinangiz bor? Spark. Spark bor. Gap yo'q. Qani oling, qani mana buni. Ye, alikay. Jetour Soest avtomobili yutib oldingiz. Chin qalbimizdan tabriklaymiz. Manakay. Rahmat. Jetour tankni yutib oldingiz. Tabriklayman. Bir dona bilet olib mana Jetourni yutib ketdilar. Chin qalbimdan tabriklayman. Yaxshi kunlarga